Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Qo'shma Shtatlar Misrga 1.5 yil oldin qo'ygan qurol embargosini bekor qildi. Bu huquq himoyachilarining tanqidiga sabab bo'lmoqda. 2013-yilda prezident Muhammad Mursining hokimiyatdan olingani, qo'zg'olon ketidan uning islomiy partiyasi a'zolariga bo'lgan bosimlar natijasida Vashington bu davlatga harbiy yordamni to'xtatgan edi. Tafsilotlar bilan Behzod Muhammadiy. Washington xavfsizlik bo'yicha manfaatlarini ustun qo'yib, Misrda inson huquqlari borasidagi og'ir vaziyatga ko'z yumishni afzal ko'rdi va Qohiraga F-16 qiruvchi samolyotlari, raketa va tanklar sotishni qayta yo'lga qo'ydi. Agar AQSh inson huquqlari borasidagi holatni yaxshilash bo'yicha Misrga bosim o'tkazmasa, ko'proq odam ekstremist guruhlar ta'siriga tushishi mumkin deya ogohlantiradi Human Rights Watch tashkilotining Washingtondagi idorasi rahbari Sara Margon. There's no question. Hozir islomiy davlat va boshqa terror tahdidlariga qarshi kurashda Qo'shma Shtatlarga qo'shilsangiz, yurtingizdagi boshqa muammolardan ko'z yumishga rozi bo'lishyapti. Buni butun mintaqada kuzatish mumkin. Yaqin sharqda inqirozlar ko'lami kengayib bormoqda. Bu esa Washingtonni qiyin bo'lsa-da eski ittifoqchilari bilan yana birga ishlashga majbur qilyapti, deydi sobiq elchi James Jeffrey. The administration needs to do more to ma'muriyat mintaqadagi davlatlar va yetakchilar bilan aloqalarini kuchaytirish uchun ko'proq ish qilish kerak. Ulardagi ayrim narsalarni yoqtirmasak ham, Shimoliy Afrikadan tortib Pokistongacha barchamiz bir xil tahdidlar bilan yuzlashyapmiz. Misrga harbiy qurol savdosining qayta tiklanishi mintaqadagi kuchlar muvozanatiga jiddiy ta'sir ko'rsatmaydi, ammo bu Washingtonning beqarorlikdan ko'ra barqarorlikni afzal ko'rishini anglatadi. Strategik va xalqaro tadqiqotlar markazi tahlilchisi Aram Nerguzyanning aytishicha, AQSh ixtiyorida mintaqa uchun bundan yaxshiroq siyosatning o'zi yo'q. The short answer is qisqa javob shuki, AQSh Misr bilan hamkorlik qilishni xohlaydi. Bu davlat 80 million aholiga ega. 2030-yilgacha 100 millionga yetish kutilyapti. Demografik jihatdan eng katta arab davlati va barqarorlik bo'yicha ham eng muhimi. Ammo Misrning mintaqa uchun qanchalik barqarorlik kafolati bo'la olishi ma'lum emas. Lekin Misr va Saudiya Arabistoni kabi azaliy hamkorlarning bir bo'lishi Eron kabi umumiy tahdidlarga qarshi kuchli ittifoq mavjud degan tasavvur beradi. Sharon Bain, Behzod Muhammadiy, Washington. Kundalik xabarlarni biz saytimiz amerikaovozi.com'da yoritib boramiz. Xalqaro hayot, Markaziy Osiyodagi muhim o'zgarishlar, dunyoning turli chekkalarida yashayotgan vatandoshlaringiz, Amerika hayoti, turfa xil mavzulardagi bloglarimiz. Sahifamiz sizga muntazir. O'zbekistonda unga to'siq qo'yilgan inson.info yoki nomzod.info degan muqobil adreslarimiz bor. Ko'rsatuvimiz davomida esa Amerikadagi vatandoshlaringiz haqida hikoya qilamiz.